Erkaklar, aka ukangiz bilan bitta xonadonda yashaysizmi? Erkak bo'ling, bolangizga nimadir olib keldingizmi, uni bolasiga ham olib keling. Alloh sizga ziyoda qilib beradi. Ehson mukofoti faqat ehson. Eng yomon narsa shuda, ani o'zini bolasi uchalasi bittadan baland ko'tarib chiqadida. Buni bolalarni ham yegisi keladi, lekin buni ota onasi hozir sharoiti yo'qdir yoki bo'lmasa bormagandir. Bolaga tushuntirib bo'lmaydi. "Mana, bolam, 10 000 pul, man senga ertaga ertalab banan olib beraman" desa, ertalabgacha o'ksinib chiqadi bolani qalbi. Turadigan bo'lsa, 10 000 ham turmaydigan bananni deb siz farishtalarni qalbini og'ritib chiqasiz ertalabgacha. Vijdon qiynalmaydimi, vijdon? Bu ishni ko'proq xotinlar qiladi. Eri 1 kilo olib keladi, shu beshta bolaga yetadi, ikkitasini olib beradi, qolganini bekitib qo'yadi. Unaqa qilmang. 3 kun yemasa qorayib ham qoladi. Hech qachon bola ajratmang. Ollohni oldida javobini berolmay qolasiz. Sizni uyingizga kelibchi, sizni dasturxoningizdan bitta bo'ling non yesachi, do'ppingizni osmonga otib yuboring, hop. Agar o'zingizni bola sizni uyingizga chiqib, dasturxoningizdan bitta non yesa, qo'lini o'ping nonni olib yegani uchun. U dunyoda buni savobi katta. Tushundingiz? Qaynogachingiz bolasi kelib 3 kun sizni uyingizda yashasa boru, uni "Uf, qachon ketadi, jonga tegdi" demang hech qachon. Eringiz unga bir narsalar olib bersa, "Uf" demang, qizg'anmang. Rosa savobi katta bo'ladi buni. Rosa savobi katta bo'ladi. Alloh sizga rizq yog'dirib qo'yadi evaziga. 5000 so'm расход qilsangiz, 50 000 so'm beradi. 50 000 so'm расход qilsangiz, 500 000 so'm beradi. 500 000 so'm расход qilsangiz, Alloh 5 million so'm beradi. Hech qachon qizg'anmang. Qo'shningizni bolasi chiqib sizni uyingizda bir narsa yesa, "Nuqul uyimizga chiqib ovqatlanadi" demang. Xursand bo'lib keting, xursand. Har bittasiga ajr yozing.